Tak, yana bir marta assalomu alaykum. Endi 2023 haqida gaplashamiz. Ham bu statistikalar bo'yicha, lekin bundan oldin men 20 va 21 haqida gaplashim kerak. Chunki bu haqida baribir har bitta videoda so'raladi, savol bo'ladi. Videoni oxirida aytsam ham, yo boshida aytsam ham, bu hali yangilik yo'q, kutyapmiz desam ham videoni ko'rmasdan ham baribir savolni yozadi. Shunaqalar bor-da. Endi vabshe 20 va 21'ler uchun ma'lumot yo'q. Kutyapmiz apellyatsion sudni qarorini. Mana shu o'rtoqlar. Xo'sh, endi 20-23 statistikasi, mana chiqadigan statistikalar haqida gapiraylik. İkkita manimcha statistikachi bor, yo uchtami? Yo manimcha ikkita statistikachi bor. Mana shu nimani 3ta daje. Mana shu statistikalarni chiqaradigan ma'lumotlarni. Xo'sh, mana endi o'zi bular o'sha chiqishni boshlaydi. Shu bir kundami, ko'pi bilan bir haftadami? Ana shu statistika orqali biza 20-23 haqida hamma narsani ko'rsak bo'ladi. Har bitta regionda nima bo'lyapti? Har bitta elchixonada nima bo'lyapti? Endi bizani qiziqtiradigan bu O'zbekiston elchixonasi. To'g'rimi? Mana qani shu O'zbekiston elchixonasi qani? Hozirgacha mana yanvar nechinchi yanvargacha nechta kes chaqirilgan? Qaysi keslar chaqirilgan? Qaysi keslar viza olgan? Qaysi vizalar keslar atkaz olgan? Qaysi vizalar AP administrative processing ma'muriy tekshirishga tushgan? Shularni ko'rsak bo'ladi. Undan tashqari qani O'zbekistonda вообще qanaqa keslar? To'g'rimi? Qanaqa keslar nima qilgan? Belgilangan. Belgilangan emas. Qanaqa keslar bor O'zbekistonda? Chunki O'zbekiston bilasizlar EU Yevropaga kiradi. DV bo'yicha DV'de masalan bilmiyorum ki EV Avrupa case'de bilmiyorum şu küçük nomerden boşlanadı 10 mi 1 mi uyağı gitti to 26 bin geçe boladı mı 30 bin geçe boladı mı yani şu maşı nomerler şimdi bu davletlerle bölüngen biz anın nımamız maksadımız Özbekistan'da kayısı nomerler kayısı case'ler verilgen bana şunu anıklaş. Yoki mana shu bir taxmin qilish qani nechinga qanaqa keyslar bor qanchadan masalan 3 minglik yo 4 minglik 5 minglik keyslar masalan deyman O'zbekistonda bor bilamiz lekin ular qancha biza bilmaymiz yo 10 minglik keys yo 15 minglik keys qani qancha ular bilmaymiz bu ma'lumot nima uchun muhim shunga qarab keyin odamlar mana bu divichilar o'zi bir analiz qilib tahlil qilib hisoblasa bo'ladi qani ungacha navbat yetib keladimi yo'qmi to'g'rimi birinchidan biz bilishimiz kerak qani O'zbekistonda qanaqa keyslar qancha ikkinchidan O'zbekiston har oy nechtadan keys chaqiryapti shunga qarab bir odam tahlil qilsa bo'ladi endi bu tahlil qilgandan 100% baribir odam tahlil qila olmaydi chunki KCC ham 100% qonun qoida bo'yicha ishlamaydi lekin odamda bir tushuncha bo'ladi tushuncha bo'ladi. Shundan o'sha shu tahlil qilgandan keyin har bitta odam uni keyin biladi qani bu boshqa davlatga o'tkazsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Nimasi imkoniyati qanaqa viza olishga? Mana shu. Ana shunaqa gaplar o'rtoqlar, mana endi hozir statistikalar chiqish kerak. Ha, demak, keyin ko'ramiz qani O'zbekistonda nima bo'lyapti, bir tahlil qilib qani nima bo'lishini bir harakat qilamiz, tahlil qilishga. Endi baribir ham bizam 1000 tahlil qilganimiz bilan 100% to'g'ri chiqmaydi. Lekin harakat qilamiz shu haqiqatga. Qani nima bo'lishi mumkin? Hozirgi statistika, avvalgi statistikalar, 22, 21 va boshqa statistikalar ko'rib taqqoslab, bir keyin folbinlik qilsak bo'ladi. Jayinda folbinlik emas u. Endi bir tahlil qilib qani ko'rsak bo'ladi, nimani kutish mumkin? Hozircha mana shunaqa gaplar. Men endi bilmayman, o'zi Telegram kanallarda chiqqan duram. Endi yo, endi chiqadimi? Mana bu hozir statistikalar chiqsin, o'zi tahlilchilar menimcha ko'p bo'ladi. Endi men ham o'zimcha bir ko'pmi, kammi shu haqida video qilaman. O'zimni ham fikrimni aytaman. Mana shu hozir nimada nimasi bitta odamni statistika veb-saytini, sahifasini qo'yaman. Shundan tekshirsalaring bo'ladi. Undan tashqari yana
ikkita bor sahifa. Aynan endi kelajakda chiqqanda buni video qilib sahifalarni ham qo'yaman. Balkim bir o'zim bir video qilib har bitta sahifaga kirib qanday ko'rish kerak, nimani ko'rish kerak, bir может tushuntirib ham beramanmi? Ko'ramiz. Hozircha mana shunaqa gaplar o'rtoqlar. Hammaga rahmat. Sog' salomat bo'linglar.